Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Oldi bilan xabarlarimizning asosiy mazmunlarini tanishtiramiz. Uyg'ur majburiy emgakini oldin olish qonun loyihasi ma'qullikdan o'tdi. Tutqundagi shoir Chimangul Avutga 2021-yillik xalqaro jangovar shoir mukofoti berildi. Ruhiy qalayimqonchilikni keltirib chiqaradigan nasha cheklandi. 16-qatimliq Suriya muzokaralari Qozog'istonda o'tkazildi. Sog'lomlik haqida Tövəndə dehqonlar xəbərlərimizdən təfsili məzmunları bolsun. iyun günü Uyğur məcburi əmgəkini aldın eliş qanun layihəsi Amerika Kengaş Palatası Tashqi Münasibətlər Komitetidə avazdan ötdi. Məzkur qanun layihəsini Amerika Kengaş Palatası əzası Marco Rubio və Kengaş Palatası əzası Jeff Merricklə birləşib tanışdırğan olub, bu yıl aprel ayında Avam Palatası Tashqi İşlər Komitetidə ma'qullanğan. Kengaş Palatası əzası Marco Rubio bu münasibət bilan özünün rəsmi tor betida bayonot e'lon qilib, loyihaning Kengash Palatası Tashqi Münasibətlər Komitetidan o'tganligini tabrikladi. Buni Xitoy hukumatining Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyatidan foyda olishni cheklashdagi muhim bir qadam deb baholab, o'zlarining Xitoy Kompartiyasining insoniyatga qarshi berayotgan jinoiy qilmishlariga ko'z yumalmaydiganligini, majburiy emgak bilan yasalgan mahsulotlarning davlatining ta'minlash zanjiriga kirishining oldini olish uchun cho'qim qonun chiqarish kerakligini, mazkur qonun loyihasining hamda Kengash Palatasi tarafidan tezdan ma'qullanishini umid qiladiganligini bildirgan. Kengash Palatası Tashqi Münasibətlər Komitetining a'zosi Jeff Merricklə so'zida Amerikaning irqiy qirg'inchilik oldida sukut qilolmaydiganligini, Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonunini ma'qullab, mahsulotlarning import qilinishini cheklash va irqiy qirg'inchilikni sodir qiluvchilarni javobgarlik tortish uchun barliq tirishchiliklarni ko'rsatib harakatga o'tish kerakligini ta'kidlagan. Amerika Ana vatan xavfsizlik ministrligi 24-iyun kuni Sharq Turkistondagi majburiy emgak orqali ishlab chiqarilgan kriminallik mahsulotlarni tutib qilish buyrug'ini e'lon qildi nomli axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, Amerika Ana vatan xavfsizlik ministrligining ministri Alejandro Mayorkas, Amerika Tamojna va chegara qo'g'dash idorasining Sharq Turkistonga joylashgan Xoshin Kremeniy sanoat cheklik shirkati ishlab chiqargan mahsulotlarga qarata tutib qilish buyrug'i chiqarganligini e'lon qilgan. Tutib qilish buyrug'iga asoslanganda Amerikaning barliq portlari Xoshin va uning tarmoq shirkatlari ishlab chiqargan kriminallik mahsulotlarni o'z ichiga olgan mahsulotlarni darhol tutib turishga boshlaydiganligini bildirgan. Amerika Ana vatan xavfsizlik ministrligining bayonotiga qaraganda, Amerika Tamojna va chegara qo'g'dash idorasi 2021-yil majburiy emgak chetishlik ekanligi aniqlangan Sharq Turkistonning paxta va pomidor mahsulotlari, ishlab chiqarish va qurilish bankidan kelgan paxta mahsulotlari, sun'iy chosh va xurum palay qatorliq mahsulotlarga qarata chiqargan 6-qatimliq tutib qilish buyrug'i ekan. Hozir Amerikada yo'l qo'yilayotgan 49 vaqtliq tutib qilish buyrug'i ichida 35 Xitoydan kelgan tovar bo'lib, uning ichidan 11 Sharq Turkistonda majburiy emgak bilan ishlab chiqarilgan tovarlar ekan. Ma'lum bo'lishicha, Amerika Davlat bexatarlik ministrligidan boshqa Savdo ministrligi Amerikaning iqtisodiy qor tizimligiga yangidan kirgizgan shirkatlar Xoshin shirkatidan boshqa yana Daco Yangi energiya shirkatining bir qarmog'i bo'lgan Xinjiang Daco Yangi energiya shirkati, Shanxaydagi Sharq Arzusi bosh guruhi qarmog'idagi atalmish Xinjiang Sharq Arzusi ranglik metal shirkati va Xishing Yangi energiya paychak kontrol cheklik shirkati qarmog'idagi Xinjiang Xishing Yangi energiya materiallar shirkati va Sharq Turkistonda turishliq ishlab chiqarish qurilish bankidan qatorliqlar ekan. Fransiya qalamkashlar jamiyati tutqundagi yetuk Uyg'ur shoiri Chimangul Avutni 2021-yil xalqaro jangovar shoir mukofoti bilan mukofotlagan. Yevropa Uyg'ur institutining mas'uli Dilnur Rayhon xonimning Facebook'da bildirishicha, Fransiya qalamkashlar jamiyati Uyg'urlar nazar jurnalining 3-sonida Chimangul Avutni tanishtirib yozilgan maqola va uning she'rlarining fransuz tarjimalariga asosan baholashib olgan bo'lib, u natijada eng yuqori bahoga erishib, bu mukofotga loyiq ko'rilgan. Chimangul Avutga berilgan mukofotni Yevropa Uyg'ur instituti Chimangul Avutga vakolatan topshirib oldi ekan. Chimangul Avut Qashqar Uyg'ur nashriyotining tahriri bo'lib, u 2018-yil 7-oyda mazkur nashriyotdagi 12 nafar xizmatchi bilan biroqli tutqun qilingan. Chimangul Avutning atoqli yozuvchi Xolida Isroilning Oltunkash nomli romanini tahrirlaganligi sababli tutqun qilinib, atalmish qayta tarbiyalash lageriga olib ketilganligi ilgari surilmoqda. Uning oqibatidan hozirgacha hech qanday ma'lumot bo'lmagan. Xalqaro qalamkashlar jamiyati ilgari Chimangul Avutning oqibatini surishti qilib e'lon qilgan bayonotida Xitoy hukumatidan uning hozirgi ahvolini oshkorlashni va uni shartsiz qo'yib berishni talab qilgan. Chimangul Avut 1973-yil Qashqarda dunyoga kelgan. 1996-yili Qashqar pedagogik institutini tamomlagandan keyin Qashqar Uyg'ur nashriyoti xizmatga taqsim qilingan va qo'lga ilinganga qadar Uyg'ur tahrir bo'limida muharrir bo'lib ishlagan. Xizmat jarayonida ilgari keyin bo'lib Qisos g'onchisi, Tosh yaproq, Bars kelmas yo'l qatorliq she'rlar to'plamlarini nashr qildirib, o'qirmanlar suyib o'qiydigan kitoblarga aylangan. Hamda Xontangri adabiyot mukofoti, Tulpor adabiyot mukofoti, 10 mashhur ayol adib qatorliq mukofotlarga erishgan.
24-iyun kuni Birleşken Devletler Teşkilatı Zəhərlik Çekimlik və Cinayətçilər İşxanası e'lon qilgan dokladda barlıq dövlətlərinin nəşri məhsulotlarini təşviq qilish və məbləğ selishni cheklab, savdo mənfəətini emas, balki ommaviy sog'lomlik kafolatlik qilishni tavsiya qilib, barlıq dövlətlərni boykot qilishga chaqirgan. Dokladda nəşrini uzun muddat və ko'p miqdorda ishlatish ruhiy sog'lomlik qalaymiqanchiligini keltirib chiqardiganligini. O'tgan 20 yilda Amerika va Yevropada nəşr mahsulotlari 4 hissəga yaqin oshganligini. Ammo nəşr ziyonliq deb qaraydigan o'smirlarning nisbatining 40%dan tuvanligini. Birleşken Devletler Teşkilatı Sayya Teşkilatı'nın tamak çekişini çeklaş buyrug'iga o'xshash nashrning cheklishiga chaqiriq qilgan. Nashr Amerikadagi nurg'un shtatlarda qonunliq to'g'ri bo'lib, ba'zi donliq markalik tatliq turimlar nashr kampit ishlab chiqargan va bir turkum cho'lponlarning qo'lishiga erishgan ekan. Hamdilikda bo'lsa, ular talash tortish va tanqidga uchragan. Nashrni tema qilib ishlab chiqaruvchilarning e'lonlarimi qattiq tekshirilishga boshlagan. Xitoy virus sababidan kechiktirilgan Suriya temiliq Ostona muzokiralari 7-iyul kuni Qozog'istonning poytaxti Nur-Sulton shahrida o'tkazildi ekan. Qozog'iston Tashqi ishlar ministrligining bildirishicha, muzokiralarga kapolatchi davlatlar Turkiya, Eron va Rossiyadan boshqa yana Suriyadan Bashar Asad hokimiyati va harbiy o'qituvchilarning vakillari qatnashadi ekan. Muzokiraga Birleşken Devletler Teşkilatı'nın alohida vakili Iordaniya, Livan va Iroqning kuzatuvchi sifatida ishtirok qiladi ekan. Egilincha Suriyaning navbatdagi vaziyati insonparvarlik yordam buyumlarining yetkazib berilishi, Janvadagi Suriya asosiy qonun komiteti faoliyatlarining qaytadan boshlatilishi, tutqun almashtirish, ko'rikka ilinganlarning qo'yib berilishi va yo'qolib ketganlarning surishti qilinishi qatorliq ishonchni oshirish tadbirlari muzokaralarda asosliq kun tartib moddalari bo'ldi ekan. Balalar yangi hisi mengini rostilla quvvatligil bo'lamdi. Mutaxassislar biz kundalik turmushda doim iste'mol qiladigan yong'oqning tarkibida vitaminlar, fosfatit, polifenol turidagi moddalar va mol kaliy, kalsiy, sinik, temir qatorliq mineral moddalar ko'pligini bildirgan. 100 gram yong'oqning tarkibida taxminan 60 gram yog' bo'lib, uning tarkibidagi linoleik kislotasi mol. Linoleik kislota odam badanida o'zligidan berkanmaydi. Uni cho'qim yemaklik bilan to'liqlash kerak. U odam badanidagi zarur yog' kislotasi. Linolin kislotasi cho'ng miya va ko'rish sezimi miqdorining yetilishida muhim rol o'ynaydi. Odam badanida uzun muddat linolin kislotasi kamchil bo'lsa, diqqatni tangshash va bilish jarayoniga nachar ta'sir ko'rsatadi. Yong'oq odam badanidagi linolin kislotasining yaxshi manbasi. Muvofiq miqdorda iste'mol qilganda odam badanining linolin kislotasiga bo'lgan ehtiyojini qondirib, miyani sog'lomlashtiradi. Uningdan boshqa qarag'ay urug'i, zig'ir urug'i miyi, dadur miyi, rayhon miyi, zag'un miyida linolin kislotasi ko'proq bo'lib, muvofiq tanlashga bo'ladi. Yong'oq, qarag'ay urug'i, yar yong'oqi, o'rik megiz qatorliq qatiq po'stliq mevalarning hammasi foydali, lekin may tarkibi yuqori bo'lib, har haftada 50 gramdan 70 gram, ya'ni o'tir hisob bilan har kuni 10 gram atrofida yeyish tavsiya qilindi. Agar qabul qilish miqdori bak ko'p bo'lib ketsa, shu vaqt tomoqning umumiy energiyasini muvofiq azaytish kerak. Xabarlarimizga ko'ngilingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.